Barchaga assalomu alaykum. Frontend dersimizde devam ettiramiz. 9. dersimiz CSS'ga kiriş bo'ladi. CSS o'zi nima? Ularga nimaga kerak bo'lgan? Nimaga CSS o'ylab topilgan degan savollarga javob berib o'tamiz. Demak, mana 9. dars CSS. CSS o'zi Cascade Style Sheet deyiladi. Ya'ni kaskadlarni stillar usulida yozish, ya'ni biz HTML'da bajargan ishlarimizni kengaytirilgan holatida, ya'ni chiroyliroq ko'rinishlarini, stilini berish CSS'da yanada chuqurroq o'tiladi. Bajarsa bo'ladi. Biz HTML'da ham bajarardik, lekin CSS'da uni imkoniyatlari ko'p va qulayliklari bor. Ya'ni hamma H1'larga qanaqadir stil beradigan bo'lsak, HTML'da, HTML'da her bir H1'ge misol o'rtaga cildirish grey qilyapti dedik, ya'ni fonlarda her doimgidek holatga saqlayotganimizda shunday holatlarga duch kelamizki, hammasiga fontni olamiz, colorni beramiz, ya'ni tekstal aligonda berib, center qilib, hammasini tekizlab chiqish kerak. CSS'da unaqa emas. CSS'da bitta qoida orqali bir nechta amallarni bir nechta teglarga, ya'ni teglarga tegishtirsak bo'ladi. Xo'p, ya'ni selektorlarga deyiladi. Hozirgi kunda HTML'da 3-chi versiyasi chiqqan. Mana 3-chi versiyasi. Demak, qanday ulanadi? Qanday bajariladi? Ishni boshlaymiz. Demak, Shift F4 tugmasi yordamida index.html açarız. Demek HTML'ımız bana tayyor. Bunge ders, yani 9. ders CSS deb nomlaymiz. Biz her doim gidik fonumuzu to'g'layotganimizda biz qandaydir H1 tagini yozib, unga misol salom CSS deb yozyapdik va buni ko'radigan bo'lsak, salom CSS bo'lardi. Keyin tekstimizga xususiyat berardik, aligon degan, unga center qilardik va hokazo. 5 bo'lardi. Keyin bg color berib grey berardik. Shu usullarni bajaryapdik. Fonda o'zgartiryapdik. Endi CSS da tushuntirish natijasida shu amallarni yana boshqatdan qaytaramiz. Ya'ni color mana rangini qizil qilmoqchi bo'lsak, font tagini olardik. Font tagini uni ichida font tagimizni ichida biz color berardik, red deb berardik va qizilga o'zgarardi. Ikkinchi, ya'ni H1imiz yana buni bilishingiz shart degan narsa bo'ladigan bo'lsa, bu yana boshlang'ich holatga o'tib qolardi. Bunga ham xuddi shunday fontda, colorda hamma xususiyatni yana boshqatdan berib chiqishga to'g'ri kelardi. CSSda shunaqa imkoniyatlar bor, yengillashtiradi. Bitta amal orqali bir nechta vazifani bajarish mumkin. Aksincha, ya'ni bitta hammasiga ta'sir qilmasin, faqat bittasiga ta'sir qilsin deydigan bo'lsa, misol mashina yana bitta ochaylik, H1 qilib, H1 ga lorem epsilon deb qo'yaman. Buni endi rangi boshqacha bo'lishi kerak, qandaydir colorini o'zgartirishimiz kerak bunga. Color endi sol blue bo'lsin va fontni manicha olib kelishimiz kerak edi. Sahnaga qilayotgan bo'lsak, mana ushbu holatga o'tyapmiz. Biz hozir CSS aralashtirganimiz yo'q. Va e'tibor beradigan bo'lsak, kodlarimiz ko'payib ketyapti va qandaydir noqulayliklarga duch kelyapti. Shuni oldini olish uchun CSS chiqarilgan. CSS xuddi shu amalda, hozir mana shu amalda biz
CSS'da amalga oshiramiz. CSS'da ulashdi, hozirgi kunda 3 xil yo'li bor, ya'ni head ichiga yoziladi, ya'ni style deb yoki alohida link bilan ulanadi. Üçüncüsü ichki stil beriladi. Bularda alohida to'xtalib ko'rib o'tamiz. Demek eski holatimizga qaytamiz. Demek şu holatda amalga oshirishimiz uchun to'g'ri qaytib tashlay ichiga orqaga. Demek bana H1'di yazdık. Bundan yana bitti kopya kıldık. Bunu bilişingiz kereki de. Start kıldık. Kengisi yana bitti H1'ye Lorem Epson verildi. Sahra etkileyip 5'di olsa bana birinci holatiga qaytib oldu. Endi stillerde bir işte başlayalımız. Demek header'de ichiga. Header de içige bir style deb açmamız gerek. Mana style type tipini veriyapti. Text CSS. Şunu içige endi bir stil yazışımız gerek. Birinci, bularda hozirsiz bilişi şart emas. Bu yüzden misal kılıp filtre yapan. Keyingi dersimizde alohida alohida her bitti. Yani selektorlarga, propertilarga, valyulerga, xususiyatlar, qiymatlar to'liq ko'rib chiqamiz. Hozir faqat tushunchalar beryapman. Tushunchalarni to'g'ri qabul qilasiz. Tog'dan, bog'dan yozishi mumkin, lekin hozir faqat tushunish, CSS da nimaga kerakligini tushunish uchun qilinayotgan ish. Demek H1imizga biz qandaydir tag yozarga, xususiyat yozarkan, xususiyat yozyapdik, ya'ni colorni beryapdik. Colorimiz red bo'ldi. Keyingisi body'imiz. Body'imiz bizda background gray bo'ldi. Nuqta virgül. F5 ni bossak mana. Demak, haligi holatga o'zgartiryapmiz. Birtada biz ham hammasini rangini o'zgartirdik. Hamma H1larga tegishli bo'lyapti. Ve fonumuzu o'zgartirdik. Endi shunday holat bo'lyaptiki, markazga tekizlayotdik. Demek bunda sal boshqaroq tekstaligim bo'ladi. Center veriladi. Mana bitta xususiyat orqali saqlamadim shekilli. Saqladim F5. Demek hammasi mana o'rtaga o'zgarib qoldi. Demek buni holatda faqat bizga mana, demek ikkitasi hammasi biz mana Lorem Epsonlik boshqa rangda bo'lishsin. Yoki mana holat boshqa rangda bo'lsin deganda oddiy bunday xususiyat berib qo'yaveramiz, ya'ni bitta klass beramiz yoki aynan manunga ta'sir qilsin, bunga ta'sir qilsin degan xususiyat berib qo'yaveramiz. Kelinglar shu yerda klassni o'rgatib ketaman. Demak, biz H1ni klassini boshqacha qilmoqchimiz. Demak, bunga klass beramiz, ixtiyoriy nom beramiz. Misol K1 deb bersam bo'laveradi. Bu nomda klassni ahamiyatsiz. Lekin dasturlash tilida, o'sha dasturlayotganingizda, frontendda, WordPress'ga qilayotganingizda qanday adashib ketmaslik uchun klassga ixtiyoriy nom, nima misol menyu bo'ladigan bo'lsa, menyu deb ketishingiz maqsadga muvofiq yoki head bar yoki right bar yoki footer deb o'zingizga tushunarli so'zlardan ishlatib ketsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozirgi darsimizda faqat tushuncha berilyapti, shuning uchun shart emas. Demak, K1. K1ni biz e'lon qilinayotganda klassni har doim nuqta bilan e'lon qilasiz. Mana klassni berdik va klassga xususiyat berib ketaverasiz. Color berasiz. Colorga misol blue beradigan bo'lsangiz, demek o'zgarib qolaveradi. Shunaqa imkoniyatlar bor, oson. CSSda nimaligini tushunmagan bo'lsa, CSS qanday qoidalarda yoziladi degan savolga javob beramiz. Demek mana qoidalarimiz ko'ryapsiz. Qanday yoziladi, qanaqa yozilishi. Demek bu yerda H1imiz selector hisoblanadi. Selector yozilgandan keyin har doim gulli qavslar yoziladi. Gulli qavslarda ichiga xususiyat. Demek bir nechta property, ya'ni xususiyat berishingiz mumkin. Xususiyat, mana xususiyat. Xususiyat yozib bo'lganingizdan keyin ikkita nuqta qo'yasiz.
Keyin xususiyati qiymati value bo'ladi. Ya'ni xususiyati mana bu yerda to'liqroq tushuntirib berilgan. Demak, P teglar, teg, selektor ekan. Selektor haqida ham biz to'xtalib o'tamiz hozir. Demak, gulli havuz ochilyapti va qandaydir xususiyat beryapti. Property deyapti. Property value deyam. Ya'ni xususiyati qiymati. Declaration deyiladi, ya'ni qonun qoidasi. Shunday qonun qoidasi asosida yoziladi degan yozilishi kerak. Demak, selektorlar haqida gaplashadigan bo'lsak, selektorlar 3ta selektorimiz bor ekan, ya'ni birinchisi tag, oddiy mana tag. Tagimiz bitta selektor bo'la oladi. Demak, klasslarni berdik. Klass shunaqaki, klass o'zi Rusça sözden olingan bo'lsa, guruh degan ma'noda biriladi. Birinchi guruh, ikkinchi guruh. Shunaqa klasslar bor, klass deb beriladi. Qandaydir guruhlar. Guruhlar shunga ta'sir qilsin. Keyingisi ID, identifikator deyiladi. Ya'ni ID, ID berilgandan keyin u har doim o'sha ID ga murojaat qilinadi. ID qanaqa beriladi degan savolga, misol #1 yana #1 imiz bor. Endi yana Lorem Epsonimiz bor. Bor, endi bunga ID beramiz. ID ID berdik. Mana ID ni ham ixtiyoriy nom bilan berilsa bo'laveradi. ID ham K1 deb qo'ysak bo'laveradi. Misol qilib keltiryapman. Klassda berilgan nom ID ga ta'sir qilmaydi degan xususiyatni bilib olishingiz uchun. ID alohida ID bilan beriladi. Lekin ikkita klass K1 mumkin emas. Lekin bittasi ID, bittasi class bo'lsa, maqsad bo'laveradi. O'zi aslida buni ham o'zgartirib K2 qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Biz tushuncha hosil qilish uchun bir xilroq qilib ko'rsatyapman. Keyingisi ID ni chaqirishda biz reshotka bilan foydalanamiz. Reshotka K1 dedim. Demak, bizi ID imizni xususiyati nima bo'lsin? Biz ham birinchi colorini beramiz. Color. Colorini berib demek bana orange deb berdim. Demek keyingisi rangi o'zgarib qolyapti. Bu ham ID identifikatsionni nomeri bilan chaqirilyapti. Demek bizi selektorlarimiz shunaqa bo'lar ekanki, bu tag bo'lishi mumkin, class bo'lishi mumkin yoki ID bo'lishi mumkin. Yana nimalarni bilishingiz kerak? Demak, prioritetlik tushunchasi bor. Prioritetlik tushunchasini bilish uchun bitta misol keltiraman. Misol bitta naqaga ham class, ham ID beramiz, ham tag beramiz. Qaysini xususiyati yuqori ekanligini bilish uchun. Buning uchun bitta misol keltirish kerak. Va o'zi mana shu yerda misol bilinib turibdi ekan o'zi. Chunki #1lar, #1larda mana ikkita klassni o'chirib yuborsam rangi qanaqa bo'lib qoladi? Rangi qizil bo'lib qoladi. Qizil bo'lib qoladi. Biz qizildan chiqish uchun biz klass berdik. Demak, klassni prioritetli, quvvati kuchli. Misol aka turibdi, uka turibdi va dada turibdi. Qaysini buyrug'i? Dada buyruq bersa bajariladimi yoki aka buyruq bersa bajariladimi yoki uka buyruq bajar? Mana bu narsa uka deb nomlaymiz tagda. Tag birinchi qizil bo'lsin dedi. Keyin aka yo'q, ko'k bo'lsin dedi. Demak, ko'k amalga oshirilyapti. Keyin dada kelib turib, nima dedi? Yo'q, oranjli bo'lsin dedi. Oranjli ga o'zgarib qoldi. Buning uchun mayinga yozishimiz mumkin. Misol bunga mana class, class o'sha kabrda bekka ham yozib qo'yadigan bo'lsangiz, hech nima o'zgarmaydi. Ko'rasizmi? Demak, classni prioriteti ID ni prioritetidan past. Lekin manetga ID berib qo'ysak, ID kabrda berib qo'ysak, akani fikri o'zi akani fikri qolib ketadi, pastga tushib ketadi. Demak, identifikatsionni raqami yuqori hisoblanadi. Eng asosiysi, keyingisi bu ichki stil deyiladi, ya'ni style berish mumkin. Ichki stilda misol color qilib biz qanaqa bordi? Pink. Pink bor edi, ya'ni pinkni beradigan bo'lsak,
hammasidan ham pinkga o'tib ketadi. Ko'rdingizmi? Bu dadasidan ham kuchligi, bu opoqisi, demak, ichki stil berish eng yuqori hisoblanadi. Bunga bitta misol bor, mana oldin tushuntirib berdim. Prioritetlik tushunchasi, demak, prioritetni selector tag deyapti, tagdagi bir hisoblanadi. Selector class, ya'ni class berganimizda bu 10 bo'ladi. Selector identifikatsion nomer bu 100 bo'ladi. Destroy stil deyapti, ichki stilimiz, ya'ni biz hozir 3 ta holatda berdik stilini. Mana endi ichki stil qilib berdik. Mana endi ID berdik, yoki class berdik va birdiki. Bir boshdan o'chirib ketsangiz rangi o'zgaraveradi. Mana qarang, ichki stilni o'chirsam ID ga o'zgarib qoladi. F5 ni bossam mana ID ga o'zgarib qoldi. Keyingisi ID ni o'chirib yuborsam class ga o'zgarib qoladi. Class ga o'zgarib qoladi. F5 onu saqlamadim. Saqladim F5, mana class ga o'zgarib qoldi. Endi class ni ham o'chirib tashlasam bitta. Class ni ham o'chirib tashlasam biz oddiy o'sha H1 da, ya'ni tagga o'zgarib qoldi. Prioritetlik tushunchasini bilib olishingiz kerak. Prioritet kerak bo'ladi. Qaysi holatda eng yuqori quvvati kuchli? Men opoqisi dedim, men mana uning dadasi dedim, mana uning akasi dedim, mana uning o'zi dedim. Demak, shunaqa ketma-ketlikda quvvatiga mos bo'ladi. Endi shu tariqasida ichki stilni berishni o'rgatib qo'ydim. Biz CSSni 3 ta usulda berishimiz mumkin stilni. CSSni 3 ta holatda o'zgartirishimiz mumkin dedim. Birinchi holatda mana headerni ichiga biz style qilib berdik. Shu oddiy ko'p ishlatiladigan. Bu ham noqulaylik tug'diriladi. Agar web sahifa qilayotganingizda, web sahifada har doim qandaydir boshqa varada, metda iloji bo'lsa tasavvur qiling, faqat klasslaringiz ketyapti, HTML fayllaringiz ketyapti. Alohida bitta bo'limda, alohida bitta papkada stillaringiz turibdi. U yanada qulay tug'diriladi. Keyingi ulashimiz, ya'ni papkalik, ya'ni CSS faylni ulab olish bo'ladi. F7 qilib style papkasi bo'ladi. Har doim stillar papkasida ochib olish kerak. Bu yerda rasmlar, ma'lumotlar degan papkalar turadi va o'shundan ulaymiz. Keyingi ichiga Shift F4 tugmasi yordamida style qilamiz. Style. Har doim style qilib ochiladi. Style CSS. Men bu yerga ixtiyoriy nom berishim mumkin. Ya'ni stil yoki o'zgartirish deb nom berib qo'ysam bo'laveradi, lekin qonun qoidasida style beriladi, stylni olganingiz maqsadga muvofiq. Demak, style ochildi. Mana H2 ga men qanaqadir bitta xususiyat beryapman. Text aligan justify deb berdim. Keyingisi mana color deb berdim. Color ga yana qanaqa colorimiz bor? Reshotka bilan 4-5 qildik. Bo'ldi mana. Demak, saqlanib qilaman. Hozir bu yerda bosib ishtim o'zgarmaydi, chunki men ko'p ishni bajarganim yo'q. Birinchi faylni ochib oldim, CSS fayl va unga CSS stil yozib oldim. Lekin manikka ulangan yo'q. Ulanish har doim hatto ichidan keyin link bilan link rel style sheet type text CSS qilib beriladi va yo'lni ko'rsatiladi. Style papkani ichidagi style nuqta CSS shuni uladim. Shift Ctrl saqladim. Demak, bizga H2 ham kerak. Hozir bu yerda bossam ishtim o'zgarmaydi, chunki H2 ga stil berganman. H2 stilga biz yana lorem Epson deymiz, saqlayib qilib F5 ni bossa, demak o'zgaryapti mana. Demak, mana kod beryapman nikka. Mana kod shunaqa xususiyatga kerak ekan, demak mana uni o'zgartirsam boshqacha rang bo'ladi. Ya'ni bunga misol A qilsam boshqacha bo'ladi. Saqlayib qilmadim. F5 qilsam mana sal boshqacharoq bo'ladi. Demak, kodlar, bu rangga alohida to'xtalib o'tamiz.
Black deb yozsam yana qora holatda bo'lib qolaverardi. Shuning uchun boshqa ranglardan stilini ko'rsatyapman. Demak, mana ko'ryapsizmi? Alohida style CSS stilni link bilan biz ulab oldik, baylab oldik va chaqirib oldik. Demak, mana bu narsalarni shunday kopiya qilib stil kerak emas endi bizga. Stil kerak emas. Bunga CSS ga o'tamiz. CSS ga alohida metdan o'sha stillarni tashlab qo'ysiz, hech nima o'zgarmaydi. Ko'ryapsizmi? Demak, mana bu yerda siz stillar yozilyapti. Bu joyda o'sha sizga HTML fayllaringiz yozilyapti. Shunday holatlar bo'lib qolyaptiki, sizda endi ichki stil yozishingiz kerak. Web sahifangiz ko'payib ketgan, ma'lumot ko'p, lekin ma'noni rangi boshqacha bo'lishi kerak. Ko'k bo'lishi kerak. Shuning uchun ichki stil yozib qo'yaverasiz, style deysiz, ichki stilga misol color deysiz va blue deysiz, saqlab qolasiz, stilni o'zgartirib yuboraverasiz ichki stilda. Bu ichki stil eng yuqori prioritetli bo'ladi. Mana shu stil birinchi o'rinda. Demak, CSS ga kirishni boshladik. Holatlar bor. Bunga ham yanacha gapirib berishim kerak ekan. Bu nima? Bu komentariy. Har doim HTML'da komentariy yozdik biz. Endi CSS'da ham komentariy bor. Komentariy demek slash yulduzcha, yulduzcha slash bilan tugatasiz. Buni klaviaturada amalga oshirishingiz mumkin. Blokka olasiz, kerak bo'lsa kontrol so'rov bilan bossangiz, shuni komentariyga olib qo'yadi. Demak, HTML'da ham xuddi shunaqa komentariy. Kontrol so'rov bilan bossangiz komentariyga o'zgartirib olasiz. Demak, bugungi darsimizni nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi darsdan shriftlar bilan ishlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.